Poytaxtimizdagi Nurli Maskan ixtisoslashtirilgan maktab o'quvchilari shashka bo'yicha O'zbekiston chempionatida g'alabaga erishdi. Joriy yilning 11-17 may kunlari Namangan viloyatida ko'rish bo'yicha imkoniyati cheklangan bolalar o'rtasida 64 katakli shashka bo'yicha O'zbekiston chempionati o'tkazildi. Toshkent shahar 77 sonli Nurli Maskan ixtisoslashtirilgan maktab internati o'quvchilari ham ushbu chempionatda respublika bo'yicha mutlaq birinchilikni olib poytaxtimizga qaytib kelishdi. Mana bugun g'olib o'quvchilarimizni ota-onalar bilan, tengdoshlar bilan birgalikda kutib olish jarayonida turibmiz. Ushbu tanlov imkoniyati cheklangan bolalar maktab internatlari o'quvchilari o'rtasida bo'lib o'tdi. 8 nafar o'quvchimiz 1-, 2-, 3-chi o'rinlarni egallashgan. Shundan so'ng ishtirokchilar yangi O'zbekiston bog'iga borib, Mustaqillik monumenti poyiga gullar qo'yishdi. Men shashka bo'yicha 1-, 2-chi o'rinlarni oldim. Musobaqa zo'r bo'ldi. Bu yerda Toshkent 6-ta oltin medal bilan 1-chi o'rinni oldi. Men kelajakda jahon chempioni bo'lmoqchiman. Bundan ham yuqori marralarga erishmoqchiman. Chempionlar o'zlari ta'lim olgan maktabda ham ustozlari va tengdoshlari tomonidan munosib kutib olindi. Tadbir davomida yuqori natijalarga erishgan o'quvchilar va ularning ota-onalariga qimmatbaho sovg'alar taqdim qilindi.